Şurupevi yurt uçun nasat kelerimizi kegen misal uçun bambu nasatke hazır bambu tunikeni keseli bitti koramıza kareyle tunikeyem kiçkine tunikeyem azakene bitti kesip kurstama bana bunu orta gaylantıra mı bana bunu bir yoldan kesip taşıyayım misal uçun zoru ha en kızını yetemem kareyle kotta kotta listiyle böyle degen bulsa agar uyingizda sho'rpa yo'rt bo'ladigan bo'lsa, mana shu nasadka orqali o'sha listlarni kessanglar bo'ladi. List qaranglar bu, kichkina list emas. Qalin mana qo'l bilan qayirish juda ham qiyin. Shuning uchun mana shuni kesyapti-da, eng qizig'i. Endi nima bo'lsa, agar qaychilab o'tiradigan bo'lsanglar, hozir qaychilab ko'rding. Qaychidan ancha-muncha tez ham, ishinglar ham tez bitadi. Bitta mana shu nasadkani olasizlar, sho'rpa yo'rtga qo'yasizlar bo'ldi. Xullas bu birinchisi edi. Bu ikkinchisi. Bu stabilni pila. Lobzikmi yoki? Bu lobzik ekan, qaranglar. O yozda ventilyator ham ishlatsanglar bo'lar ekan. Qaranglar, qo'linglar bilan ushlasanglar, bu tushmaydi mana. Xullas bu lobzik ekan. Ikkinchi instrumentimiz bu 3. Bu lobzik ekan, anu sabini pila ekan mana. To'g'rimi? Xullas hozir buni pichoq, bu. Bu sabini pila, bu lobzik. Mana mana bunisini shuni ochib ko'rsataman, qaranglar. Tak. Shuni ochasizlar. Mana mana hozir arra bo'ladi. Bo'l, mana. Qo'yilmasizlar? Yomon emas lekin. Tak, bunisi endi oxirgisi bolgarkami? Mana mana bu bolgarka bo'ladi. Mana. Xullas mana bolgarka. Endi bo'ladi uyga jang unaqa professional darajada bo'lmasa ham yomon emas. Agar sho'rpa yurtingiz bo'lsa, menga mana bunisi yoqdi lekin. 100% mana kesishini qarang. Yana bir marta keskim kelib ketdi, qarang. Mana. Yomon emas lekin. Mana. Bitta qo'lda ham amalga oshiraverasizlar, ishni. Xullas kelaverasizlar bemalol. Mana.